qo'yibdon deb shoh deb e'lon qildi, lekin qojarlar qarshisida turolmadi. Bir makondan boshqaga qochib yurdi qojarlardan. Oxiri Lutfulloxon qojarlar qo'mondoni Og'axonga, Og'a Muhammadxonga taslim bo'ldi. Og'a Muhammadxon 1209-yilda uni o'ldirdi. Shu bilan zindiylar oilasi yo'qolib ketdi. Va Og'axon Muhammad sulton bo'ldi. Mana bu endi o'sha qojarlar sulolasi boshlanishligi. E'tibor beraylik, har bir o'sha sulolalarning yo'qolib ketishligining sababi taxt talashuvi. Shuning uchun ham agar bir davlatda shu taxt talashuvi boshlansa, u davlat quladi degani. Buni katta davlatlarda ham, kichkina mamlakat imoratchilarida ham ko'rasiz. Mana hozir Amerikada qarasangiz, bu deyarlik yaqin Amerikaning tarixida bo'lmagan narsa. Tramp mag'lub bo'ldi, nomzodlikdan, prezidentlikdan tushdi. Lekin shunga qaramasdan hamma narsadan foydalanib, hozirgi Amerikaning prezidenti Baydenga yomon otliq qilishga harakat qilib yotibdi, qarasangiz. Afg'onistondan chiqib ketganini ham uni qo'rqoqlik deb ma'lumot qilib yotibdi, boshqa narsalarini ham. Avvalgi tarixlarda qarasangiz, prezident ketardi, shu bilan yo'qolib ketardi, mana Obama boshqalari. Bu degani mana uni hali yana qaytish niyati bor degani Trampni. Va agar ana shu narsa boshlansa deyapmiz mana, taxt talashuv bir mamlakatda. Buni zavol topayotganligidan ishora u. To'g'ri, bu tez bo'lmasligi mumkin, lekin nima bo'lganda ham boshlanishi ana shunaqa bo'ladi. Xullas, shunday qilib endi zindiylar o'rniga qojarlar keldi. Bu oilaning asoschisi yuqoridagi odam Og'a Muhammad Qojar. Zindiylarning eng oxirgi vakili Lutfullohni o'ldirdi-ku. Bular qayerda hozir hammasi? Iron, Afg'oniston, Turkmaniston hududlaridagi sulolalar bular hammasi. Bu odam 1155-yilda tug'ilgan va o'sha zindiylar oilasidagi Karimxonni qiziga, singlisiga uylangan, qiziga emas, singlisiga. Bu ham mana shu qojarlar ham zindiylarning qo'ynida katta bo'ldi. Bu zanjir davom etaverdi. Zindiylar afshorlarning qo'lida katta bo'ldi. Afshorlar esa safaviylar qo'lida katta bo'ldi va hokazo shunaqa zanjir bo'lib ketaveradi tepaga qarab. Va o'sha Karimxon kuyovim deb endi buni juda hurmat qilardi. Karimxon vafot etgandan keyin 1193 hijriy yilda Og'axon shimolga qarab chekindida o'zini mustaqil shoh deb e'lon qildi. Mana o'z zindiylarga qarshi, ya'ni hozirgi Ironning poytaxti Tohron shahrini, Tehron o'ziga poytaxt qilib oldi. Shaharlar bo'linib yotgandi o'sha paytda. Haligi Nodirxondan qolgan zurriyotlari bilan va yerdagi zindiylar o'rtasida talash bo'lib yotgan. Lekin zindiylar o'zining oilasini ham qancha parokandalik bor edi. Ana shu parokandalikdan foydalandi u. Oxiri zindiylar oilasini nihoyasiga yetkazdi. 1209-yilda va o'zini shoh deb e'lon qildi. Ammo o'zi ham 1211-yilda o'ldirildi. Yuqoridagi Og'a Muhammad Qojar, ya'ni. Og'a Muhammaddan keyin uning jiyani keldi, Fath Ali shoh degani. Lekin askarlar unga ham qarshi chiqa boshladi va askarlar ichida bo'linish boshlandi. Hamma qo'mondonlar yana mustaqil o'zini podshoh deb e'lon qila boshladi. Shoh Muhammad o'lgan zahoti, undan keyin taxt talashuv bo'lib ketdi bu qojarlar oilasida ham. Ammo o'sha Fath Ali shoh shoh bo'lib turardi o'shanda. U 1250-yilda vafot etdi. Demak, 39 yilga yaqin hukmronlik qildi. Shu to'polonlik bilan bo'lsa ham 39 yilga yaqin hukmronlik qildi. Bu bosqich tarixni eng xatarlik bosqichlaridan, mana shu O'rta Osiyo mintaqalarida. Sababi ana shu oilalarni parokandaligi sababidan bu kofirlar Osiyoga kirib kelishlikni boshlagan o'shanda. Tepadan Rossiya, shimol tarafdan, janub tarafdan esa inglizlar. Va bu orada fransuzlar ham Napoleon Bonapart boshchiligida katta imperiya qurmoqchi bo'lib qoldi. Inglizlarga o'xshab va Misrga kirib kelgandi Napoleon Bonapart o'sha yillarda, 1213-yillarda. O'sha narsadan inglizlar qo'rqib ketdi. Chunki ularni imperiyasiga daxla soladi. Fransuzlar imperiyasi tiklansa, qadimdan ikkalasi o'rtasida ularda adovat bo'lgan, fransuzlar bilan inglizlar o'rtasida. Garchi ikkalasi nasoniy bo'lsa ham. Shuning uchun endi inglizlar
Fors ülkelerine kirip geldi. Mısır arkalık Fransızlar bormasın bir gidip. Çünkü İngilizler de ticareti, siyasi nüfuzu ki dahil soradı ki onlar. Ve İngilizler, Fransızlar hatarını vahimeli kılıp kursda başladı. İran ülkeleri de. Hakimler de korkuttu. Yani şu hazırki zaman siyasette siz propaganda değildi ki. Hakimler de korkutup uzge boysunduru alış. Oya bu cikil yaptı deyip. Yani başka bir de devlet bile onu korkutup şimdi ne kılışım gerek indi dese indi menge bu işin için gerek deydi. O bazen yuğam buladı o alabucu. Ve o şuna kılıp yasaydı onlar şuna kanka adamlarını. Hani bir de o şey İngilizler, Fransızlar bile korkutu yaptı şuna kılıp. İran şahlarını. Onlar da özge bu işin dışlığı için. Hazır hemen şuna kılıç yaptı. Rossiya karşısında Taliban bile korkutu yaptı. Tacikistan, Uzbekistan, Kırgızistan biz ülkelerde. Hem beni basıp geldi deyip. Askerlerde şugullandırıp menden kural al arzonlatıp sotaman senga deb şu bahanda kural biznesini rivojlantirmoqchi Rossiya. Arzonlatib beraman deyapti kuralda. Toliblarga qarshi, hali toliblar o'zi ularga hujum qilaman degani ham yo'q. Lekin ana shunaqa davlatlarni qo'rqitib o'ziga og'dirib oladi. Boshqa bitta dushman bilan qo'rqitib, ya'ni. Ana shunaqangi darajada vahima uyg'otdi mana Britaniya. O'sha İran ülkelerde, Fransuzlardan Napolyon Bonaparte'dan korkutup, adamlara getirdi ki, neymiş, Napolyon Bonaparte şahtayan bitti imperatorlikke asas olmakçı iken, hasleten o'sha Fars ülkelerde ve uzunin ülkesini Fars ülkelerde imperator kıl koymakçı iken, digen, diaya, yani şu akhbarat tarikatı. Ondan yüreği yorulgen hakimler, hammasi Britaniyani pinjiga qarab yugurdilar, chunki Fransiyaga muxolif Britaniya. Buni hozir faqat bu toliblar bilan emas, mana davlat jamoati bilan ham kofirlar xoin hokimlar mana shunday huquq deydigan bo'lgan. Mana Saudiyani, Dubayni, Kuveytni, Bahraynni hammasini Amerika arab davlatlarini davlat jamoati bilan qo'rqitadi. Agar men hozir sizlarga qaramasam, bir kunda kelibsizlarni davlatchilar egallab oladi, Al-Qoida egallab oladi sizlarni deb qo'rqitib turadi o'shalar bilan. Aslida qarasangiz ular parokanda bo'lib ketdi hammasi. Lekin rostdan-da bular o'z qo'lidan ish kelmaydigan hokimlar. Har kim egallab olishi mumkin bularni, har lahzada. Va shunday qilib inglizlar fors bilan ittifoq tuzmoqchi bo'ldilar fransuzlarga qarshi. Va bu bir jihatdan. Va bir jihatdan shimoldan kelayotgan tahdid ruslarga qarshi. Chunki Rossiya imperatorligi ham shu paytda mana Osiyo mintaqalariga kirib kelayotgandi. Chunki ruslar bilan fransuzlar ittifoqi ham bor edi. Ana bu narsa ham o'sha Britaniyaga yoqmas edi. Va Hindistonga himoya bo'lish kerak edi chunki fors. Chunki afg'on hujumi bo'lishligi xatari bor edi fors o'lkalariga. Afg'onlar esa ruslardan yordam olishi mumkin edi o'sha paytlarda. Shuning uchun mana shu forslar bilan til biriktiryapti Britaniya. Shular tomonidan ham o'zini xatarini oldini olishlik uchun. Keyin inglizlarni Arab ko'rfaziga, fors ko'rfaziga tijorati bor edi. O'sha tijorati ham xatarsiz bo'lishligi uchun fors ularga tobe bo'lish kerak edi. Shu maqsadlarda Tehron shahriga, yani fors poytaxti, inglizlar tarafdan yoki Hindistondagi ingliz hukumatlari tarafdan ko'p delegatsiyalar bordi. Hindiston o'sha paytlarda to'liqligicha inglizlarga tobe bo'lgan. Va inglizlar afg'on mintaqasini ham nazarlaridan chetda qoldirmadilar. Chunki katta rol o'ynaydi afg'on mintaqasi ham, o'sha orqali ruslar kirib kelishligi mumkin. Shuning uchun ularda ham o'sha afg'on mintaqasini egallashni ham harakat qildilar. Afg'on orqali Hindistonga o'tishlik mumkin chunki. Hindiston esa to'liqligicha aytyapmiz Britaniyaning qulosi deydi. Va Britaniyaning maqsadi ruslar fors bilan ittifoq qilmasin yoki fransuzlar fors bilan ittifoq qilmasin. Shuning uchun o'zlari avvaldan fors bilan ittifoq tuzib qo'ydilar. 1216 yilda ittifoq bo'lib o'tdi inglizlar bilan fors o'rtasida. Bu bandga ko'ra ittifoq bandida inglizlar va fors ikkalalari birlashib bosqinchi kuchlarga qarshi urushligi kerak edi. U bosqinchi kuchlar afg'on
diyordan kiladı mı, başka diyordan mı? Xüsusən Hind diyarları ki, əgər baskın olsa Afganistan tarafından. İndi bir mintaqa bir mintaqa ki, çigaradaş bu gündən ki, korkadı. O şey tamamen önce hatar gelişliğinden. Mən hazır Afganistan taliplerde kulu gütkenlik için Hindistan Rusya'ya yürüp gitti. Fransa'ya yürüp vardı. Yani kub cöyler gibi bar yaptı. Yani, bu hatarda aldın alıştığımız gerekti. Çünkü Afganistan bana çigara yakın cöy birbirine. Hani şundan korkar. Kadın değil mi şuna kaydı yani? Afgan'dan korkardılar Hintler. Ve İngilizler Fars'ını kural yarak bilen tamirleşlik ki vada verdiler. Eğer şu Afganistan tamamında oraya hücum bulsa, Ruslar taraftan mı yok ki, Fransızlar taraftan mı? Kaysi taraftan bulsa yani? Ama bu akt tüzülgeni bilen o icra kılınmadı. Sebep, İngilizler Fars'ını Rusya'ya karşı kuvvetleşlikten kaçtılar. Sebep, Ruslar bilen Fransızlar birleşip kalışlikten korktular onlar. Yani eğer hazır şu banttaki şu ittifaktaki bantlarga amal qilinsa, İngilizler Fors'u qurol yarog' bilan ta'minlash kerak edi. Bundan keyin tabiiyki ular Ruslarga ochiq-oydin düşman bo'lib qoladi İngilizler. Va yana Ruslar bilan Fransuzlar ikkalasi birlashishiga sabab bo'ladi bu narsa. İkisi düşmanını birlashtirib qo'yadi ya'ni o'zi istamagan holatda. Birinchi sababi shu edi, ikkinchi sababi bu agar qurol yarog' bilan ta'minlasa İngilizler Fors'tu, baribir islomiy davlatni qurol yarog' bilan ta'minlayotgan bo'ladi. Garchi Fors Iron shia bo'lsa ham. U nasroniy ruslar ziddiga, o'zining dindosh vakilini ziddiga ta'minlayotgan bo'ladi. Ana shu uchun inglizlardagi diniy tabaqa bunga ruxsat bermagan. U paytlarda baribir ular dinga amal qiladigan o'sha nasroniylikka moyil davlatlarida inglizlar ham, fransuzlar ham hammasi. Ular aytganki, biz Ruslar, İngilizler, Fransızlar, hammamız Nasoromiz. Nasoroga karşı Müslüman devlet yordam berib, qurol yarog' bilan nima kerak deyishgan. Ana qarang, İslomga kelganda hamma ixtilofini chekkaga qo'yib, birlashib olishyapti yana. Va shunda endi mana bu forsliklarni Britaniya dastaklamagandan keyin Fransızlar ular dastaklamoqchi bo'ldi. Natijada endi Forsliklarda Britaniyadan hafsalasi pir bo'lib, Fransuzlarga moyil bo'la boshladilar. Chunki ko'rdi, Britaniya yordam bermadi. Va Tilis shahrida Rossiya bilan Fransuzlar o'rtasidagi shaharda ahd bo'lib o'tdi. Va shunga ko'ra Fransuzlar Ruslarga Fors davlatiga hujum qilish, o'sha yerda kengayishlik huquqini berdilar. Keyin Napoleon Bonaparte Fransuzlardan Tehronga bir delegatsiya jo'natdi. U Forsliklar, u Fransuzlarni katta olqishlar bilan kutib oldilar. Lekin bu arada ular bilmasdi. Fransuzlar Ruslar bilan til biriktirib, Ruslarga Forsga hujum qilishga huquq berib qo'yganligini. Shuning uchun ham Fransuzlarni elchilarini yaxshi kutib olyapti. Ammo Rusiya Arifan shahriga, Armanistonning poytaxtiga hujum qilganda, o'sha Forsga tobe bo'lgan mintaqalarga. Shunda keyin Forsliklar tushunib yetdi, Fransuzlar ham, Britaniya ham hammasi ularni qarshisiga Ruslarga imtiyoz berib qo'yayotganligini. Forsliklar shunda tushunib yetdi. Keyin endi ana shu Forsliklar Fransuzlardan hafsalasi pir bo'lib turgan joyda Inglizlar yana foydalanib Forsga elchi jo'natishdi 1223 yilda. Va Forsliklarni o'zlariga moyil qilmoqchi bo'ldilar. Forsliklarni shohi bu yerda o'sha fransuzlardan qo'lini siltab turgan payti unga yordamchi kerak, Britaniyani yana o'zini yurtiga qabul qildi. Va Fransiyaga qarshi Britaniya bilan forsliklar birlashdi. Va inglizlar Afg'onistonga ham kim bir delegatsiya jo'natishdi. Shuja shoh degani bilan ittifoq qilishdi Afg'oniston podshohlaridan. Bu fransuzlar va forsliklar bosqiniga qarshi. Inglizlar Shuja shohga Afg'onistonga ya'ni qurol yarog' bilan ta'minlashlikni va'da berdilar. Shunday qilib fors bilan rus o'rtasida urush boshlandi. Inglizlar dastaklayapti forsni ya'ni. Ammo fors mag'lub bo'ldi ruslarning qarshisida. Keyin fors mag'lub bo'lgan zahoti inglizlar yana fors bilan ittifoq tuzdilar. Ruslar egallagan imtiyozlarni egallashlik uchun.
So'ngra ikkinchi marta forslar bilan yana ruslar o'rtasida urush bo'ldi. Va inglizlar keyin forsni dastaklashlikdan bosh tortdilar. Chunki ular nasroniy. Rusga qarshi, nasroniy rusga qarshi bir musulmonni qurol-yarog' bilan dastaklashlikni istashmadi. Keyin shu orada Georgia mintaqasining hokimi Herakl degani Nodir shohni vafot etganligidan foydalandi. O'sha paytlarda, ya'ni Iron mintaqasida ekanligi Nodir shoh afshoriylar hukmronligi edi. Va ba'zi Iron mintaqalarini Georgiyaga qo'shib oldi. Shunda Rusiya qaysarasi, ya'ni imperatori Katrin II Georgiyani Forsga qarshi dasteklab uni gijgijladi. Xususan mana Qojariylar Forsga kelgan paytida, 1193 yilda. So'ngra Katrin II Ruslar imperatori Georgiya bilan ittifoq tuzdi 1198 yilda va Georgiyani himoya qilishlikni Rusiya va'da berdi. Qaysara, ya'ni imperator Katrina II vafot etgandan keyin Qaysar bo'l degani keldi Rossiya imperatorligiga. U tinchlikparvar odam edi. Fors yerlaridan chekindi. O'shundan keyin Og'a Muhammad Qojariy Georgiyaga g'azot qildi intiqom olishlik uchun 1211 yilda va Rusiya uni tashlab qo'ydi Georgiyani va Og'a Muhammad g'azotida muvaffaqiyat qozondi. Lekin keyinchalik o'sha yilning o'zida vafot etdi Og'a Muhammad Qojariylardan. Keyin 1215 yilda Georgiya hokimi Gurjin degani shaharning eshiklarini ruslarga ochib berdi. Ruslar Forsga hujum qilishlik uchun. Ruslar Forsiylarga kirib keldilar. Keyin ular bilan ruslar o'rtasida ittifoq bo'ldi. Ya'ni Fors bilan 1228 yilda. Ittifoqqa ko'ra Shoh Ali Shoh Darband, Baku, Shiron, Qorabog' shaharlarini, Talish mintaqasidan bir juzlarini va Jurja mintaqasi, Dog'iston mintaqalarini tushib berdi ruslarga. Fors shohlari. Va forsiylarni Kaspiy dengizida kemalari bo'lmasligiga ham rozi bo'ldi. Keyin forsiylar ruslar bilan ittifoq tuzgandan keyin Usmoniyalarga urush qildilar. 1235 yilda. Ya'ni bu o'sha nimalarda zamonda bo'lyapti mana. Yuqorida hozir o'tayotgan oilamiz Qojariylar. Qojariylar zamonida Usmoniyalarga hujum qilishyapti. Iroq mintaqasini ular hujum qilib o'sha yerga yurish qildilar va bir necha yil urush davom etdi. Keyin Fosiylar ba'zi yo'qotgan mintaqalarini qaytib oldi Usmoniylardan. Usmoniy davlat o'sha paytda Bag'dod va Iroq o'lkalaridagi hokimlarini dastaklay olmadi. Davud podshoh degani bor edi. Sababi Usmoniylarda ichki nizolari bilan og'ir edi o'zlarini ular. Keyin Iroqliklar Misrdagi Usmoniylar valisi Muhammad Ali podshohdan yordam so'rashdi. Uni ham o'tdi-ku siyratini Muhammad Alini. U ham o'zi bir xoin odam edi. U bu yordamidan Bag'doddan so'ralingan yordamdan hiyla bilan qochib qoldi. O'sha paytda Forsiylarning armiyasi ichida kuleriya kasalligi tarqaldi. Bir vabaga o'xshagan oshqozon kasalliklaridan. Natijada endi Usmoniylar bilan urushib turgan paytda mana Alloh yordami endi bu o'sha Usmoniylarga. Forsiylar bilan urushib yotdi. Forsiylar armiyasi ichida kasallik tarqadi. Shunda o'sha Forsiylar qo'mondoni Muhammad Ali Mirza Usmoniylar bilan sulh qilishga majbur bo'ldi. Askarlari kasal bo'lib o'lgandan keyin 1238 yilda Ardirum mintaqasida o'sha sulh bo'ldi. Shunday qilib bir muddat tinchidi Forsiylar bilan Usmoniylar urushi. Keyin ruslar yana urush boshladi Forsga. 1241 yilda Tibriz shahrini egalladilar. Ikki taraf o'rtasida Turkman sulhi bo'lib o'tdi. Turkmanchoy degan sulh 1243 yilda. O'shanda Shoh Tuvoniy bu nimalarda Forsliklarda podshohlaridan bu ahdga rozi bo'lmadi va ruslar keyin Tohron shahriga, ya'ni Eronga hujum qilishlikka tahdid qildilar. Bu paytlarda musulmonlarda kuchi birmas edi. Mana Usmoniylar bilan ham urushib yotibdi bu Forsliklar, Afg'oniston Fors bilan urushib yotibdi, Hindiston musulmonlari
afg'on bilan urushgan yoki forsliklar bilan, solibiylar mana shu tarafdan foydalandilar. Usmoniylarni yakkalash va keyin fors imperiyaligini ham yakkalab, ikkalasini ham alohida alohida qilib yiqitib yuborish ularning maqsadi edi. Ularga na fors imperiyaligi kerak emas, naki Usmoniylar imperiyasi kerak emas edi. Yani Rusiya shunday qilib forsga g'alaba qildi. O'qidingan. Va solibiylar nima bo'lganda ham musulmonlarga ular har qanaqangi aqidada bo'lsin, shiyalik aqidasidami yoki bir ahli sunna aqidasidami, davlat hosil bo'lishini istashmasdi. Musulmonlar toki birlashmasin, ularda bir quvvat bo'lmasin. Shu orada inglizlar Xalijil Arabiy mintaqasini egalladilar. Basra, Ahvoz mintaqalari bu Usmoniylardan ularni ajratib oldilar. Keyin Fath Ali shoh shu orada vafot etdi. Fors shohlaridan 1250-yilda vafot etgandan keyin uning navrasi qoldi. Muhammad shoh Ibn Abbos Mirza. Uning zamonida Afg'oniston ruslar va inglizlarning to'qnashuvlari maydoniga aylandi. Muhammad shoh amakisi unga qarshi chiqdi. Fors hokimi va unga yana Qojar hokimlari qarshi chiqdi. Lekin ularga g'alaba qildi va uning zamonida Og'axon Ismoiliylarni kattasi chiqdi. Va Karmon iqlimida uning qo'zg'olonlari Luston iqlimida boshlandi. Ammo u qo'zg'olonlarda muvaffaqiyat qozonolmasdan Hindistonga qochib ketdi. Keyin Ismoiliylar hujumlari Hindiston o'lkalariga davom etdi. Bu qo'zg'olonlarni quvvatlaydiganlar inglizlar edi. Ya'ni mana shu Ismoiliylar bular shiyalarni, botiniylarni bir firqalari, har qanaqangi adashgan firqalarni ahli sunnaga qarshi inglizlar dastaklagan. Va o'sha zamonlarda Bobiylar harakati chiqdi. Ruslar uni dastaklab ahli sunnaga qarshi quvvatladi. Ular Bobiylar shiyalardan ham bir g'ulu ketgan botiniy bir toifalar. Bob deb atalinganining sababi ular da'vo qilishicha ularda bir kattasi podshohi, ya'ni popida, ya'ni Allohga olib boruvchi darvoza o'zini, o'sha eshik deb da'vo qilgan. Shuning uchun ham bob deb nomlanadi ularda. Bunaqangi bir botiniy toifalar ruslar tomonidan dastaklangan. Musulmonlarni zaiflashtirish, ahli sunnani yo'qotishlik uchun. Keyin Muhammad shoh vafot etdi 1264-yilda. Uning o'rniga Nasiriddin shoh keldi. Uning zamonida Bobiylar qo'zg'oloni ko'paydi, shu yuqorida aytilgan. 1264-yillarda. Va ammo bu qo'zg'olonlar yo'qotilinib, Bob Mirza degani Ali Muhammad Rizo Ashirozi o'ldirildi. Va keyin o'sha Bobiylardan yana bir ayol chiqdi, Qurratul Ayn degan. Fatima binti Solih Al-Qazviniy, Irondan chiqqan ayol. Bu ayol o'zini men Fatimani, Fatimai Zahroni hozirgi zamonda qayta jo'natilgan ko'rinishiman deb da'vo qilib chiqqan. Odamlar ishongan shu gapga. Qahramon qilib ko'tarishgan Fatimai Zahro deb shu ayolni. Bu o'sha Hindistondagi tanasuh aqidasidan aralashib ketgan shiyalik aqidasi. Tanasuh aqidasi degani bir odam o'lib, uning ruhi boshqaga kiradi keyin degan aqida. Shiyalar shu aqidani hindulardan olgan. Ali roziyallohu anhu qaytib kelaverar ekan hamma zamonda. U kishining xotini Fatima radhiyallohu anha ham qaytib kelaveradi hamma zamonda. Mana shu ayolni, mana o'zini ismi yana Fatima. O'zini Qurratul Ayn, ko'z quvonchi degan bir laqab qo'yib olgan o'ziga. Men Fatima Zahroni hozirgi zamondagi ko'rinishiman degan. Va endi qizig'i Fatima Zahrodek taqvodor ayol bo'lsa ham mayli dedingiz. Bu o'sha ulkalardagi ayollarni hurriyatini talab qilib chiqqan. Xuddiki hozirgi zamonda mana Afg'onistonda boshqa joylarda ayollarni paranjiga urilsa, ba'zi posqalar ayol kishini huquqini bermayapti deb chiqyapti-ku. Mana bu ayol ham xuddi shunaqa. Ayollar paranjiga urilgan deb erkaklarni ichiga chiqib, paranjisini otgan ayol birinchi Iron tarixida. Mana bizda mana 8-chi marta shunaqa qilib paranjilarni otishdi-ku ayollar yalang'och bo'lib. Ana shu ishni boshlagan o'sha Iron tarixida mana shu ayol Fatima binti Solih Al-Qazviniy. Mana shuning uchun aytayaptilar, Al-Mar'atul Ahira bir o'zi buzuq ayol edi u. Ya'ni o'zini Fatima Zahro deb chiqdi. U Bobiylarning da'vatchisi edi u ayol. O'sha mushrik toifani ya'ni. Shu ayolda ham uni o'ldirilgan dorga osib. Xalq tomonidan o'ldirilgan, chunki bular
Mana shu ochiqlikka hujurga da'vat qilgan, erkaklarni ichiga chiqib paranjini otishga ayollarni chaqirgan. Va shundan keyin endi bu ayolni qahramon qilib qo'yishgan o'sha bobiylar. Haligacha bor bobiylar vakillari ana shu ayolni o'zlariga qahramon deb zikr qilishadi. Shunchidan mana shunaqa odamlarni o'ldirishda o'ylab ish qilish kerak. Uni qahramon qilib qo'ymaslik uchun. Qamab qo'yibmi masalan, shunga o'xshagan bir siyosatni qilinadi yoki o'ldirilganda ham shunaqangi zarari bo'lmaydigan qilib. Keyin Husayn ibn Ali Mozindaroniy degani bor edi. U Bahoullohni surgun qildi. Bahoulloh kim edi endi? Uki Bahoiylar oilasiga asos solgan kishi. Yuqoridagi Bobiylar firqasi keyinchalik Bahoiylar firqasiga aylanib ketgan. Haligacha bor u firqa ham Bahoiylar. Va bularni hammasini ruslar yoki inglizlar dasteklagan. Keyin 1272-yilda inglizlar Qobul amiri Dust Muhammadni dastakladi. Va Forsga qarshi Afg'on jihatidan jabha ochishlikka undadi uni. Va shu asnosida g'arb jihatdan ham Iron sohillariga jabha ochilindi. Bu shahar Muhammarro yoki Muhammarro mintaqalariga jabha ochildi. So'ngra sulh bo'ldi Iron bilan Afg'oniston o'rtasida va Fors quvvatlari Afg'onistondan chiqib ketdi shundan keyin. Keyin mana shu paytda ruslar Ironga katta qarz berdilar. Bundan maqsad Rossiya Ironni boshqarib turishligini qo'lga olishligi kerak edi. O'sha qarzlarni bahonasida. Mana bu ham juda yaxshi tushunishimiz kerak bo'lgan siyosat hozirgi kundagi. Nima uchun davlatlar, katta davlatlar qulab tamom bo'layotgan davlatlarga qarz beradi? Bu katta-katta pullarni ishlatasiz hozirgi zamonda milliard dollar Amerika palon davlatga qarz berdi. Xitoy qarz berdi, ruslar qarz berdi deb yotadi. Hamma davlat o'ziga kerak pul, xalqlar qancha ocharchilikdan, qimmatchilikdan shikoyat qilib yotadi. Nimaga davlatlar boshqa davlatga qarz beradi? Chunki qarz orqali keyin o'sha davlatga kirib boradi. Muttaham qil buni. Sotib oladi, qarz degani sotib olish degani uni. Shuning uchun berolmasligini, qarzni to'lolmasligini bilsa ham beradi. Mana hozir Lubnanga qarasangiz, Livan davlatiga hamma qarz berish evaziga yashayapti u davlat. O'zi tamom bo'lgan davlat. Nima hamma qarz beruvradimi bilsa ham tamom bo'lganligini, sabab hamma uni o'ziga tobiq qilib olishni istayapti. Ana shu ham tarixda shunaqa bo'lib boshlangan. Ruslar Ironga katta miqdorda qarz bergan o'shiga kirib olishlik uchun. Forsni qo'lga olib boshqarishlik uchun, ya'ni. Endi Qojariylarning nihoyasi. Hozir biz shu Qojariylarning tarixini o'qiyapmiz aslida. Qojariylar shohlaridan Nasiriddin shoh degani 1313-yilda vafot etdi. Undan keyin Muzaffariddin shoh keldi. Uning zamonida dastur talab qilib chiqarildi. Endi bu 1313 hijriy yil degani hozirgi asrimizdan 100 yillar avvalgi holatda. Mana Yevropadan konstitutsiya degan narsa kira boshlagan islom mulklariga, hatto Istanbulga chekib kirildi-ku bu narsa. Abdulhamiddan shuni talab qilishdi, konstitutsiya tuzdi. Mana bu Fors diyorlariga ham kirib kelgandi, Qojarliklardan dastur talab qilinyapti. Va parlament tuzishlik talab qilindi. Buni o'sha Yevropa gizgizlagan, xalqni shunaqa qilib qo'zg'agan, shohlik yo'qotilib, bundiga shu konstitutsion bir davlat tuzilsin deb parlament a'zolaridan tashkil topadigan. Va shunday qilindi uni hayotining oxirida, Muzaffariddin shohning oxirida hayotida o'sha tashriyiy majlis vujudga keldi. Ya'ni qonunchilik palatasi. Va 1324-yilda vafot etdi bu Muzaffariddin. Undan keyin Muhammad Ali shoh keldi. 2 yilga yaqin hukmronlik qildi. 1326-yilga qadar. Uning zamonida ruslar va inglizlar o'rtasida ittifoq bo'ldi Forsni ikkiga bo'lib olishlikka. Shu paytgacha inglizlar yordam berib keldi qarang, forsliklarga, ruslarga qarshi ham yordam berdi. Ammo oxirida ikkalasi bo'lib oldi uni. Shimoliy mintaqalarni Forsdan ruslar egallagan, janubiy mintaqalarni inglizlar egallagan. Va undan keyin Muhammad Ali shoh qochib ketdi Qazvin shahriga 1326-yilda. Keyin uning o'g'li keldi, Ahmad podshoh ibn Muhammad Ali shoh degani. U davlat ishlaridan chalg'igan beparvo odam edi, o'zining shahvatlariga berilgan odam edi. Va unga odamlar tomonidan shunchalik nafrat ko'payib ketdi. Davlatni Britaniya bilan Rusiya ikkiga bo'lib olyapti, bu kishi shahvat bilan mashg'ul bo'lib yuribdi.
xalq yoqtirmaydi tabiiyki unaqa odamni. Va keyin Rizo Bahlaviy degani chiqdi. Bu o'sha qozoq firqalaridan bir qo'mondon, qojariylardagi qo'mondonlardan. Yana o'sha gap. Har bir davlat bitta o'sha davlatni qo'mondoni bo'lib yurib ko'karadi. Mana qojariylardan endi Bahlaviylar kelib chiqyapti. Tohron shahriga hujum qildi va Tohronni egalladi. Va Shoh Alini hukumat tashkil qilishga majbur qildi. Ziyauddin Tobatobiy degan kishi boshchiligida hukumat tashkil qilindi va Rizo Bahlaviy o'sha hukumatning vaziri, harbiy vaziriga aylandi. Ammo Iron davlati bundan keyin parchalanib ketdi. Kurdiy hukumatlar Azerbayjonda tashkil qilindi. Jilon mintaqasida ham qo'zg'olonlar chiqdi. Ammo Rizo Bahlaviy bu mintaqalardagi qo'zg'olonlarni bosishga muvaffaq bo'ldi. Va keyin inglizlar Shayx Xozalni Arabiston mintaqasida dastaklashlikdan to'xtadilar va Rizo Bahlaviyga yordam bera boshladilar. Chunki shu haqiqiy hokim bo'lib chiqdi endi. 1343-yillarda. Keyin shoh Yevropaga safar qildi, Iron shohi. O'shandan qaytmadi Yevropaga, chunki xalq uni qaytishligini yoqtirmadi. Rizo Bahlaviy keyin o'zini shoh deb e'lon qildi. Mana askar bo'lib, qo'mondon bo'lib, bosh armiya vaziriga aylanib, shu bilan keyin Britaniyaning yordami bilan Ironga shoh bo'lishga muvaffaq bo'lyapti Rizo Bahlaviy. Shu bilan xullas Bahlaviylar davlati tashkil topdi hozirgi Iron hududida. Undan keyingi tarixini o'tamiz hali yana. Biz hozir faqat shu Usmoniylar tugagunga qadar bo'lgan tarixni o'rgandik Ironni. Xo'p, endi Afg'oniston tarixiga kirilar ekan. Bu alohida mavzu, shunda to'xtaymiz. İnşallah keyingi darsda Afg'oniston tarixini mavzusidan davom ettiramiz. Alloh a'lam.